Assalamualaikum, hormatle yenbasna. Men bugun sizlarga o'zbek xalqining buyuk san'atkori Qamuljon Atanazov ijrosidagi qo'shiqlardan o'zim havaskor sifatida qilgan montajlarimdan namunalarni taqdim qilaman. Shu montajlar ichida Qamuljon Atanazov ijro qilgan to'ylaringiz muborak. Ota baxtim, otalikning molim baxtim saharda degan qo'shiqlari o'rin olgan. Eşitip maza kılın. Rahmet itibarlarımız için. Thank you.
Thank you.